Assalomu alaykum yurtdoshlar, yaxshimisizlar, sog'liqlar yaxshimi? Yana bugun Eshcan opaning xonadonida katta to'y. Hikmat akam tabriklaymiz. Hikmat akam bugun kelin olyapti. Hikmat Eshcan desa hamma biladi o'zbeklarda. Baxtli bo'lsinlar keyin kelinang. Yavaş yaşlar baxtli bo'lsin ama. Shu elga xizmat qiladigan bir yaxshi kelin bo'lib kelsin. To'ylar bo'laversin. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Yine bugun Hikmat akam tabriklaymiz. Gelin alyaptir, ilohim shu yoshda baxtli bo'lsin, qo'sha qarisinlar. Hammani xonadonida shunday yaxshi kun bo'lsin. Ha. Tabriklaymiz, Hikmat aka. Esa ko'rib boraverasizlar, to'yxona boryapmiz. Oylamasam. Baxtli bo'lsin shu Baxtli kelinlar. bo'lsinlar. Ova. Shu bolalar. Uni qizi ko'p bo'lsin. Istagancha farzand ko'rsin. Hikmatga, hikmatga, qolaversa og'illigi. Hikmatga qolaversa shoiraga, Bo'ldi, bizdan boshqa. doylarini. Yazsanız veremem ha, yazmasanız dedim veremem. Bergandan keyin tushgandan keyin yazaman. Yine Hikmet ukamizning gelin to'yini o'tgan ekanmiz. Keyingi baxtli bo'lsin. Indigi shu kunlar birroq farzandi bo'lgan to'ylarni sadaqalarini shu o'tirar ekanmiz. Ha, aytganimiz kelsin. Dona, o'zingni ishda ahvoling yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz, ko'zingiz oydin. Xudo shukr aka, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Aytmang, vaqatga taksi boyina. 12:29. 12:29. Uraverasizlar. To'yini bilan tabriklaymiz. Ikki yosh baxtli bo'lsin, qo'sha qarasinlar, o'zini ko'paysinlar, xizmati buyursin. Hamma uyda to'ylar, tomoshalar bo'lsin. Sog'lik, salomatlik bo'lsin. El ortda to'y bo'laversin. Hammani topgani yaxshi o'ylayversin. Sog'lik bo'lsin, bor. To'y ekan bugun. To'y bilan shoirani, Hikmatni, butun o'zbeklarni hammasini tabriklaymiz. Shu kelin qutlug' qadam bo'lsin. Endigi xudo xohlasa shu kunlar besh to'ydan o'tiramiz. Ay, rahmat. Qo'shilamiz biz ham shu gaplarga. Jo'raman shu nol deymiz. Gelin baxt akasi xo'jaligini. Shu egizak farzand bo'lgandan shunday tabriklab o'tiramiz. Ay, rahmat. Xizmati buyursin. Ayting, Sherbata. Og'inim, Hikmat og'inimi. Kelinni qizi baxt akasi. Qo'shqor bilan qo'sha qilib, uli qizlar ko'p bo'lgan. Besh to'y berib o'tirganmiz Xudoyim. Omad narsa ham ishlagan omad. Rahmat. Salam ni'matul matlai anvar xush keldi. Salom ishqiliga munisi g'amxor xush keldi. Salom nozinlar sayliga sardor xush keldi. Makonim qilg'ali gulshan chaman ruxsor xush keldi. Boshimga qo'y qadami sargul raftor xush keldi. Bir lafish qilgan rijolar muhabbat kezmaysiz tab muddaolarga. Vüsalın müjdesiydin Hürfeylep aşnalar Tövmeyli vefa yüzmeye izhar hoş geldin. Sizlarning baxtli bo'lish, kelinni xizmati buyurg'ay shaylangamay Hikmat akam. Hamisha xizmatda bo'lib, Hikmat akam shaylangam quvontirib yurgay iloyim. Xalmurat, tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Hurmatli yurtdoshlar, Xalmurat jo'ra tabriklayman. Nurimiz baxtli bo'l. Nurimiz shu 5 to'ylarda o'tirganmiz, Xalmurat jo'ra yetibdi. Svetlananing jo'ra? Ha, to'yi bugun. Ha, u perevod etib turibdi. Perevod etib turibdi. Ha, perevod etib. Ha. Bo'ldi. Xalmurat, o'zing tabriklama. Rahmatjonmi? Rahmatjon, u o'zimizmi ya? Baxtli bo'lg'ayman. Ha, rahmat, rahmat. Xizmatim buyurg'ay. Rahmat, rahmat. Baxtli bo'linglar, o'g'il qizlaringiz ko'p bo'lsin. Ayt, ayt, birinchimi? Seniki ikkilanchimi? Ayt. Etmang. Buni tabriklayman. Iloyim shu gelin bilan qo'sha qarasin, o'g'il qizi ko'p bo'lsin. El yurtga xizmati buyurib yursin ikkisini ham. Ay, rahmat. Assalomu alaykum. Hikmat aka. Tabriklayman. To'ying bo'laversin. Shu gelin xizmat etsin. Yuzimdek soya berib, qo'shib ajab qo'yib ketsinlar. Dilshod, och. Hikmat aka, ena xudo xolasa 3 mashinada boradi uyingizga endi. To'lib olib boraman. Ha, ichini ham to'ldirib ena to'yana boradi xudo xolasa. Sening davringda yo'qmidi? To'yala. Dostavka. Asa to'yloving bo'lsin. Tabriklaymiz. Baxtli bo'lsinlar. Ha, Quvonda akamlar kutib o'tiribdi. Ha. Ay, rahmat, rahmat. Baxtli bo'lsinlar. Ha, aytganingiz kelsin. Endi shu qo'sha 5 lardan olib borib o'tirg'aysiz. Seyitmuratovlar sulolasi hammasi birgalikda xudo xolasa. Ha, aytganingiz kelsin. Yo'q, aytgan, ko'pini aylab edi, ko'ppachalar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. O'rtoqlar, ko'rib boraverasizlar hozir. To'y xarajatlari to'yanani yuklab turibdilar. Ina, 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 ina bunda. Bunda bo'lishi kerak, men bilmayman. Kilitmi? Yugur, beradi. Kim o? Ne? Akam aka. Bo'kib chiqdingizmi? Yine Allam akam ham bo'kib chiqdi. Nechik? Yükle yükle oynama yükle. Ha, yükle. Ümid ettim sağlığından, şüphene bulay nasibimde. Beşik hicranım içre, ağlım yapar tavlarımda. Sura bağlın server, tümdeye bir davur hoş geldim. Bir gün idin sanchilib durib og'irlar, ko'nglima bir gün idin sanchilib. To'yga sababchi bo'lib turgan ukalarimiz qo'sha qarib baxtli saodatli bo'lg'aylar. Alloh taologa ham o'rtoqliklarini yaxshilik bilan jamlasin. Bir-birlarini mehrli, muhabbatli, vafoli, sadoqatli yor bo'lg'aylar. Bir nikosida qarib nasllarni davomchi bo'lg'aylar. Ikki oilaning xudo qanchiliklari ham ming yilchilik bo'lsin. Yaxshi kunlarga kelganmiz. Farzand to'ylarini yetkazsin. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Alloh taologa ham shu ukalarimizni neyki niyat qilgan bo'lsalar, shariy niyat murodlarini yetkazgan Xudoyim. Allohumma anzilna munzilan mubaraka va anta xayrul Xizmatlari bo'lsin, vaqtlari yurtimizda tinchlik, Alloh taolo hammani shunday yaxshiga to'ylaysin. Allohumma anzilna munzilan mubaraka va anta Allohu akbar. Qadambay. Qadambay. Hadi beraber. Davlat. Shu qizimiz bor yerda baxtli bo'lsin, o'g'li qizi ko'p bo'lsa, endi shu beshikda qolsin. Boy boy. Bor yerda baxtli bo'lsin, o'zlaridan ko'paysin, shunday to'ylar ko'p bo'lsin. Qizimiz ham bor yerda baxtli keldi, o'zlaridan ko'payib shu yerga xizmat beradigan qiz bo'lib yetishsin. Davlat. İşim kalmadı mı öpkeye gider? Uyga keldim. Ayni gemaling ko'rgani keldim. Ayni gemaling ko'rgani keldim. Qodir pushti panosi, Munojot tog'ini chiqqan, ummatlar qo'nini boqqan, payg'ambar arkasini kiygan Sulton Uvays bobomiz, Norimjon bobolarimiz ruhlariga kelib podsho, yer yuzlaridan, ko'k ko'zlaridan o'tgan 124 ming avliyo anbiyolarimiz ruhlariga jupdan ta'zimlar qilavering. Ana endi o'tganlarni yodaylab, ruhlarini shodaylab o'tgan otoyu bobolar, momoyu onalarning ruhlariga kelar ekanmiz kelib podsho. Ana endi kelin podsho o'tganlarni yodaylaymiz, ruh poklarini shodaylaymiz, o'tgan otoyu bobolar, momoyu onalarning pokiza ruhlariga kelamiz. Bu kunlarni ko'plar armon etibdi, baxti borlar shu kunlarga yetibdi. Kelin podsho avlodimizdan ko'p yaxshilar o'tibdi, o'tganlarni yodaylab, ruhlarini shodaylab, Echonboy buvamiz ruh poklariga, Shukurjon momomiz ruh poklariga, Mavlon Bardi buvalarni, Bekajon momolarni, Yo'ldoshvoy buvalarni, Halima momolarni ruhlariga keling. Qodir Bardi otalarni, Ahmadjon otalarni, Komiljon otalarni, Madamiyboy otalarni ruhlariga kelamiz. Darmonjon xolalarni, Gulsara xolalarni, Ozodjon doylar, Otabek doylarni, Abdullajon Sadoxon akalarni, Madirboy akalarni ruh poklariga, Qur'onbeka momolarni pokiza ruhlariga, Yo'ldoshboy doylarni ruhlariga egilib chiroyli ta'zimlar qilavering. Davom qilamiz yana salomlar ila chiroyli ta'zimlar ila davom qilib, Sharifajon ammalarning ruhlariga kelamiz. Hanifajon momolarning ruhlariga kelamiz. Hilolaxon qaynbekangiz ruh poklariga kelamiz kelin podsho. Davom qilib Xurshidaxon ammalarni, Jumagul ammalarni pokiza ruhlariga egilib jupdan ta'zimlar qilavering. Yaxshi deb oldingmi? Ha. Chiqdi. Lekin bizga mumkin emas bu. Uzat ber, chetroq tur. Vaqt bo'lmadi u, yo'qolib ketdi u. Ha. To'g'ab chiqmay, to'g'ab. Chiqdilarmi? Salatdan yoqdan berib ketdi. Iyisi yomon ketdi buni, ay, mazasi. Asqar aka uring dumpildab o'ynayman ekan. O'ynaydi aynan. Faqat kuya bola tutasa birinchisidan. Yo'q, istama, go'shtlasin, go'shtlar. Go'sht ham yaxshi ekan. Elyarum. Imbeda qo'y, imbeda. Davom qilamiz salomlarimiz bilan. Chiqaverlar yana. Akşam. Biz Tabriklaymiz. Rahmat, Ko'zingiz rahmat. oydin, omoso Birgalik tushirdingizmi? to'g'ay, birgalik to'g'ay. O'rtoqlar Hikmat akam mana bugun to'y beryaptilar. Kelaverasizlar. Bugun qo'li ochilgan kun. Rahmat, rahmat. Osman, ne deyapsan, ey Osman? Tursun aka. Yaxshimi? O'rtoqlar ko'raverasizlar. Hikmat akam bugun haqiqatdan yana to'y berib, kelinni tushirdi. Mana, kimlar bor ekan bu yoqda? Ha? Yaxshi. Yaxshi. Oh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, rahmat. Davom qilamiz Gulchehra Qutligajon amajonlar hurmatiga kelamiz kelin podsho. Shirinjon onalar hurmatiga juda. Rahmat, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Hey! Açtırıp geldi be ya. Yopiq yopiq. Hey, Safar bilan gulga yo'tirang, sen chayga yozing. Zaryar bilan bu birlikda keladi. Sizga ochildimi? Hey, yana bor keraklar. Qachon? To'ydan keyin. Avoy, men ashib kelaman, yaptib keladi. Bo'ldi, bo'ldi. O'zi so'rab turibdilar. Baba. Telefon verasizmi? Bugun to'y desa to'y bo'lib kelin, boshini ko'tarsa oz bo'lib kelin, yaxshilab ta'zim qilsa oz bo'lib kelin degan.